Abdukerim abimizning uzun yillik izlanishlarning mahsuli bo'lgan Seyit Nochi dastandan izinde. Qani hozirlangaysizlar. Rahmat. Seyit Nochi milodi 1890-yillar atrofida O'rta Osiyoga mashhur tarixiy shaharlardan biri bo'lgan Azizani Qashqarning To'man daryo bo'yida Ko'zchi Yorbeshi qo'ynida dunyoga kelgan. Keyin u yarkanlik mahir jambaz Hashim Gilovxo'yni o'ziga ustoz tutib, Shinxay inqilobining oldi keynida butun mamlakat bo'yicha Manchinga qarshi qurilgan Gilovxo'y tashkilotining Qashqardagi sho'basiga a'zo bo'lib kirdi. Va jonliq ish harakatlari bilan qarxo'r amaldorlar, tiriktob boylar va mushtumzo'r to'ri baglarning adbini berib, ularning ko'ziga mix bo'lib qadaldi. To'rt darvozaning ichi va teshidagi g'arib g'urva, yetim yesir va ezilgan xalq uni o'ziga oshni bildi. Uning nomi har tarafga tarilib Seyit Nochi, Seyit Gangung deb ataldi. Bisarxon! Qanisizlar? Ha, mana. Xapinmay achirgan ağaç kesib bo'pti-ku. Chavat terib kelib bir choy qaynatay. Bo'ldi, qapoq ustini ishlamag'ayli. Qaralishga berib olsa bo'lmaydi. Ha, ma'qul. Keslar o'tasizlar. Bugün bu yerda otni petib qoladi deb faqat o'ylamabdimi? Sizlardan boshqa odam bo'lgan bo'lsa, otni tortib hargiz chiqarammaydi. Safar deganda bunchalik peshkachilik bo'lib turdi. Aras. 5 gramlik suqonlarni so'salam ilib olgansizlar? Ha, ilib oldim. Sizlar 3 turpanda tug'ilgan. Qaynatam Kenjaxun taqchi 5 gramda tug'ilgan. Shunga 5 gram tuqqanlarjiq. Biz shaya ko'riblar, onam bilan enim Mahmatxonni ilib yo'qlab kelmasak sa'at turdi axsham. Ma'qul. Qo'saqlarımı açqandı, men xo'jindan azroq non bilan talqon etgilay. Bo'ldi. Birdam aramayl olib buni o'nga ma'miz. Choyni bir dangu tushgan ishamiz, ha? Ma'qul. Sizlar odatda bak xushxuy odamdilar. Lekin bugun atgandan beri toza kayfiyatlari yaxshi emasdek ko'rdim. Mijozlar yo'qmi nima? Ha, yo'qay bir hafta tamamda mana. Ammo mendan ranjib qoldimmi ya? Sizlar ortiq o'ylab ketibsizlar xotin. Kechidan sal tushunbizlik qopti. Shunga nemish qadar ko'nglimga bir g'ash kirib oldi. Qarisib qolgan o'xshamamdi. Qarisib qolganda qiladi. Tushimda tenim bilan beshim ayrim holatda tug'dik. Xudo o'zi aman qilsin. Bir asayil uchursa, sadiq berasdek bo'pti-ku. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Salomatlikdan turiblar. Sizlar. Alaykum assalom. Voy. Bu Keljazirga o'zlari yolg'iz chiqib qoldi bu. Uyim o'sha tarafda. Tuzchilik bilan jahondochilik qilaman. Tuz ko'lig'ida chiqib edim. Yiroqdan qaranglarni ko'rib, salomlashib o'tay deb kelishyapman. Rahmat. Xo'sh. Sapringlar qayoqqa ballarim? Uchturpandan Qashqarga ketib o'tamiz. Bir tijorat bilanmi yoki? Yo'qay. Bir necha yildan beri Rus ellarda sayli sayat o'tdim. Xo'sh. Undan keyin Uchturpanda bir mezgil turib qoldim. Ondan to'y qildim. Shunga jahonning aldirashligini tashlab, Qashqardagi onamni, enim Mahmatxonni, ham al-og'ini do'st birodarlarimni yo'qlagach, yurtim Qashqarga ketib o'taman. Qo'yim qutlug' safarga otilibsizlar bolalarım. Hoy. Shunda qarasam, chehringizdan nur, bo'y bastingizdan palvonlarga salobatni ko'ryapman. Ism sharfingiz nima ekan? Ismim Sitaxun. Sitaxun. Qashqarlik Sitaxun. Mening ko'z oldimdagi bu yigit yavaşta ani tapmay, yamonning paylidan yanmay, xalqning qayoshi bo'lgan, davrimizga mashhur, yigoni palvon
Sitgangung emas to. Ha, yaqa, sal aşırı betle. İş qilib xatolaşmagandim ha? Ha? To'g'ri topdilar bova. Yo'ldoshim darsligi aniqlatgan Sitgangung bo'ldi. Xotin. Barakallah. Barakallah oğlum. Xudo ömürlerini ziyade qilsin. Nam şereflerini köp anlaqaldım. Bugün öz gözüm bilan görüşküm yasar bo'pti men. Ha yuringlar. Ha uyim yiroq emas. Sildek bir palvonning qadimiyatga bu joyni ulug'lab, bir qo'yning kallasini kesay. Yuringlar bola. Rahmat bova. Biz ixtiyoran mangan bo'lsak. Qizim, bir Rahmat bova. Bo'lsa ko'ngillarni qo'bliqsa bo'ladi. Yanımda 3 turpan ambulinin Qashqa tetigizib bergan jiddiy bir ma'lumoti bo'lg'achqa, ko'p ayol bo'lsam hukumat ishiga ta'sir etkazgan bo'lib qolaman. bir Uning ustiga yo'lda u maktubni yo'qitib qo'yib, ko'p ayol bo'lib ketdik. Yana kelib, ot ketib kelib, ko'p jafo tortib ketdik bova. Yaxshi ko'ngillari bizga tegil bo'ldi. Alloh nasib qilsa, yana bir qadamliq safarimizni ko'rishamiz bova. Rahmat. at betib qoldi, maktub yetib ketdi dedilar. Balam, bu ko'nglimdan bir gumon kechdi. Nima gumon? Xalq silni yaxshi ko'radi. Lekin ambal hujamlarning silni yaxshi ko'rib ketishiga toza ishonmayman. Uning ustiga maktubning yo'qolib ketishi bir bishoratmi qandaq? Bunda odamni qo'rqatmasilchi bova. Uning ustiga bu odam kechirin bir yomon tush ko'rib qoldim deb ko'nglimni g'ash qilib qo'ydi. İşkınla artık gumanını küt barısla. Ben 3 turpan ambuli bilen Kur'an tutup el ağını olan dostlardık olumuz. Sizlerin bu gumanınla yaşlar kılan töhmetin başka nersi emez. Balam, adamning içinde adam var. Başkaları ziyade işinip getiş, insanı məğlubiyetki başlaydı. Ben silidin ensirep, siligi yaxşı bolsun deb şundaq davatime balam. Demesim o ambaldarın alırdı vay diyen bilen köynelerden silge adavet yüreğimdeki dep oylayman. Çünkü sili ne çıkıtım ambaldarınla çıkan epiyin xana, kımaxallarını urup çıkıp ularına silini tutkul kelgen çiriklerinin edibini verip tas kaldılar çoğun kapılık dergili. Balam, mektubning mazmundan xabardor misiz? Mektupta benim 3 turpandaki meşgalılık vazifemni Qashqaga ötkeptimiz. Onundan başka yana hükümet işine dair muhim mezmunlar varmış. Ambaq hocamlarning tili bilan dili birdek bo'lmishchu. Şan şöhret, mal dünya tepilidir. Vicdan azabı insanı qiynaydi o balam. Sizler tekçi gumanlı otamdılar. Balam, en yaxşı mektubni echib qarab baqqanlar tuzuk. Navadı mektubda xalqqa ziyon selish to'g'riliq bir animil yozilgan bo'lsa, ah ko'ngil xalqning vabali qanmamdilar o'g'lim. Amanetki hıyanet namert işidir. Falaketinin amırgı kokkan kişidir. Hayatımda namertlik kıgan emesmen. Canlı altın kümüşke satkan emesmen. Kelse ecel navada canlı aladır. Sula kitip asıda taşla kaladır. Kaşkarımda yaren köp, yalğız emesmen. Kim kısa yamallık, Adem demesmen. Estağfurullah. Balam. Boptu. Niyetiniz mertlik, sadakat bilen. Amin. Sizge ak yol bolsun. Xeyim xatar, yaman söz, qarı küllər sizlerden yirak dursun balam. Allahu Ekber. Rahmet. İslam'a aman bosla baba. Aman bolsula balam. Sita Juan.